Tay bala, tay bala, bugun bo'lding to'y bala. Oylar o'tib, yillar o'tib, bo'lg'aysan giyoh bala. Ana endi maktaba bor, o'qib o'rgan bilim ol. Ana endi maktaba bor, o'qib o'rgan bilim ol. Kim bo'lsang ham o'z yurtingga sodiq farzand bo'lib qol. E kim bo'lsang ham o'z yurtingga sodiq farzand bo'lib qol. E to'y bola, to'y bola, bugun bo'lding to'y bola. Oylar o'tib, yillar o'tib, bo'lg'aysan giyoh bola. Tay bola, tay bola, bugun bo'lding to'y bola. Oylar o'tib, yillar o'tib, bo'lg'aysan giyoh bola. O'zbek xalqini ko'p axir arzu havas o'ylari. Ha o'zbek xalqini ko'p axir arzu havas o'ylari. Hali oldinda to'ylaba papka muchal to'ylari. Hali oldinda to'ylaba papka muchal to'ylari. To'y bola, to'y bola, bugun bo'lding to'y bola. Oylar o'tib, yillar o'tib, bo'lg'aysan giyoh bola. Toy bola, toy bola, bugun bo'lding to'y bola. Oylar o'tib, yillar o'tib, bo'lg'aysan giyoh bola. Ulg'ayasan tushlariga xushro'y qizlar kiradi. Shu joyda ba hamma mehmon farz to'yinam ko'radi. Ulg'ayasan tushlariga xushro'y qizlar kiradi. Shu joyda ba hamma mehmon farz to'yinam ko'radi. Mana bu qaynatma, bulam qaynatma, mana bu ikkinchi ovqatning podlevasi, bu grechkasi deyver. 92 kilo. O'zimga bor, go'sht 92 deydi, buni 35 deydi. Ha, aytaver. Ey, nima deymiz? To'ylar yaxshi o'tsa, mana go'sht ko'p. 92 kilo go'sht osildi. Bu yoqda 35 kilo go'sht qaynab turibdi. Mehmonlar kelsin, nasib qilsa to'ylari sog'lom kerak. Aha, musulmonchilik ham qabul bo'lsin. Sog'lom kerak-da shunday, sog'lom. Sog'lom sho'rpa. Yuqoriga oydinlar. Ha, bu ham podlevasining ikkinchi nafarining podlevasi. Nasib bo'lsa to'ya dush o'tiramiz. O qopqog'ini ochgandan keyin grechka to'g'inadi o. Nasib bo'lsa bishtek pishe. Ilmig'idan o'tamiz, musulmonchilik ham qabul bo'lsin. Evet, iyi getirmen, yol olsun. Assalomu alaykum, ishlatgan bu. Kim olganlar taniysizmi? Yo'q. Bataryamdan fazla uçurmuyor diyor. Ne olur bana? Uçuramadım tam uçmuyor. Batarya. Hazır dedim buna knopkayı işlemeye kaldı, bulan işlemeye kaldı dedim. Başka var restoranda özüm. Buranın da özüm. Hazır dedim bataryanı ayırsam dedim. Cam mı sakın? Buna işlemeye kaldı. Geçsene abi. Хуйня, хуйня. Андрей, мучимся, Do'stlar bilan jam bo'ldim oshna. Bir kun qo'rqon Kuydan Mezbonlarimiz, otajonlarimiz, muhtarama onaxonlarimiz, opajonlar, akajonlarimiz, singiljonlar, barchangizga xush kelibsizlar, qadamlaringizga hasonat deymiz. Hurmatli aziz mehmonlar, keling endi gulduros qarsaklar va to'y egalarini, to'y bolalarini go'zal davramizga olaylik. Marhamat, san'atkorlarimiz. Bolaga to'yona olib kelgan dadasi, nabiram deb toy yasatgan uning katta onasi. To'y ketidan ergashadi mahallaning bolasi, zarchumoni tutgan uning kelin ayasi. To'y ketidan ergashadi mahallaning bolasi, zarchumoni tutgan uning kelin ayasi. Bola bola to'y bola, shirin bola, shu bola, bola bola to'y bola, shirin bola, shu bola, sarbola yarashgan jajgina bek bola, sarbola yarashgan jajgina bek bola. Toyni desa to'y bola, yayrab ketar onasi, Darsochadi jiyarim deb uni suygan onasi, ammasiga aziz doim jigarining bolasi. To'y bola olib chiqar ham uning katta tog'asi, ammasiga aziz doim jigarining bolasi. To'y bola olib chiqar ham uning katta tog'asi. Bola bola to'y bola, shirin bola, shu bola, bola bola to'y bola, shirin bola, shu bola, sarbola yarashgan jajigina bek bola, sarbola yarashgan jajigina bek bola. Gullar kabi avaylab sizni go'zal kechamizga taklif etamiz. Shodiyona kunimizni unutmangiz deb qaynoq mehrimizni taqdim etamiz. Assalom, ey dilim sho'x yulduzlari, assalom, Muhammad o'g'il qizlari, lola kabi ochilgan gul g'unchalari, alpomish yigitu chevar qizlari. Assalom, vatandoshlar, ulug' ishga qodirlar, ijodkorlar, assalom, fidokorlar, assalom. Assalomu alaykum, uzoq va yaqindan kelgan aziz mehmon va mezbonlarimiz. Mana bugun hammangizga ma'lum bo'lgandek, go'zal Qarnas obamizning eng bir sevimli, eng obro'li xonadonlaridan biri bo'lgan Oshir akamiz, ya'ni Maqsadovlar xonadonida katta to'y, katta tantana, qo'sha to'ylar. Buning sababchilari esa Faxriddinjon ukamiz, Roza oy singlimiz o'zlarining otajon Oybekjon o'g'illariga barakatli dasturxon yozib musulmon to'ylar berar ekan. Hamda Sherzodjon ukamiz, Oynura oy singlimiz o'zlarining Mardanjon o'g'li uchun barakatli dasturxonlar yozib to'ylar berar ekan. Avvalo musulmon to'ylari bilan o'z nomimdan, qolaversa shu yerga tashrif buyurgan barcha aziz mehmon va mezbonlarimiz nomidan, san'atkorlarimiz nomidan musulmon to'ylaringiz bilan chin qalbimizdan samimiy muborakbod etamiz. Nasib bo'lsa, o'g'ilchalarimiz o'quvlarini bitirib, universitet, armiyalarni bitirib, ota-onasining bag'rida Turkmaniston vatanimizga shunday bir kerakli yigitlar, mard yigitlar bo'lib yetishsin deb Allohimdan so'rab qolamiz. O'g'li qizi bo'lsin har bir yigitning, topganlari to'yga buyursin. Sizning kabi dasturxon yozib to'ylar bersin, maqsadga yetsin deymiz. Assalomu alaykum, xonimlar va janoblar. Добрый вечер, дорогие дамы и господа. Hello, ladies, gentlemen. Bonjour, madame, bonjour, monsieur. Armistig'im qadrdag'anlar, assalomu alaykum, nur deydi. Ochsa. Assalomu alaykum yaxshilar, qadami qutlu kishilar, shodlik to'la ko'ngillar, opalar, singillar, uzun kalta akalar, jiyanlar, tog'alar, yangalar, xolalar, ham shumtaka bolalar, eshon hoji domlalar, shod bo'lganu bojalar, yigitlar, shoh qizlar, semizlar, ozg'inlar, menga qarab kulganlarga, ham qavog'im qo'yganlarga, tanishlarga, bilishlarga, qo'shnilarga, oshnolarga, do'stlarga, begonalarga, xullas bizni tinglab turgan bo'lsa kim, hammangizga o'zbekona lutf ila assalomu alaykum deymiz. Hurmatli aziz mehmonlar, keling endi bugungi qo'shaloq to'ylarimizni ochib berish uchun Xursand bobomizni davramizga taklif qilib qolamiz. Keling bobojonisi, shirin tilaklarni sizdan olaylik. Marhamat. Assalomu alaykum aziz mehmonlar. Bugun nevaralarning kattasi dasturxon yozib, erga to'y beryapti. Ikkovini to'ylari qutlu. Nasibsa kelinlarimni qo'shiqlari, baxt huzur tutsin. Bularni ham, nevaralarni, chavlarni ham to'ylarini sizlarga nasib qilsin. Elimizda tinchlik bo'lsin, omonlik bo'lsin, bor bo'lsin, bo'lsin. Nasib qilsa shunday to'ylarda ham shu to'ylarimiz bo'shatsin. Hammamizga jon sog'lik tilayman. İşlerimizde durmuşlarımızda. Shundan to'yda ochiq bo'lgan qilaman. Rahmat sog'lig'ingizga. Sog' bo'ling, salomat bo'lingiz deymiz. Shirin tilaklaringizga qo'shilib qolamiz. Aziz mehmonlarimiz, mana ko'rib turganingizdek to'yimizni ham chiroyli qilib ochib berdilar. To'y bolani, to'y egalarini marhamat qilib stollaringizga olamiz sizlarni azizlarim. Go'zal bo'lar to'ylari, sevgi rizosi bo'lsa, otalar bosh qo'shsa-yu, ona rizosi bo'lsa. Hurmatli aziz mehmonlarimiz, mana to'yimiz ham chiroyli boshlanyapti. Keling bu shu to'yni shunday chiroyli qilib o'tkazaylikki, dillarda dastonni bo'lib qolsin deymiz. Bu shom sizni xizmatingizda kamerachi ukalarimiz va biz hamda san'atkor ukalarimiz Shohruxjon sizlarni xizmatingizdamiz azizlar. Xonadonda qiz tug'ilsa, qiz tug'ildi deydilar. O'g'il tug'ilgan xonadonga sevinib qo'y so'ydilar. Ikkalasi ham farzand-ku. Azizlarim, elimizda, xalqimizda, xonadonlarimizda ana shunday yigit qizlar, o'g'il qizlar tug'ilaversin. Bizlar esa xizmatda bo'laylik. Barcha barchangizga yaxshi kayfiyat hamroh bo'lsin deymiz. To'ylar muborak azizlarim. Navbatni san'atkorlarga beramiz. Toqatiga tog'lar egar boshini, taqdir ko'p sinaydi elni bardoshini. Qo'shiq bilan yuving ko'ngil yoshini, elimga tanilgan Shahrijon kuylasin. Marhamat azizlarim. Allohning panohida musofir mardikormas. Ot chopsa kerak taqa, kimda yo'q bola chaqa, yuragi yana chaqa. Musofir mardikormas, musofir mardikormas, musofir mardikormas. Rabbim saqla balodan, musofir mardikormas, musofir mardikormas, musofir mardikormas. Allohning panohida musofir mardikormas. Kutganning to'g'risini ayt, joniga jon berishlarini. Ishonmasang oynadan qara, oppoq Kimga bermay sevaman. Jamolingga ma'shuqday, necha dillar senga oshiqday. Sevaman deb men jonim tutay, seni hech kimga Kuyundirar sochim tolasidan. Ayning seni onam chiroyli tuqqan. Jansi jonim, shamol esa shamoldan, daryo toshsa daryodan, yomg'ir yog'sa yomg'irlardan, rashk qilaman, rashk qilaman ular. Janzi, janzi, janzira, miriyasi masti mastira, divana. Janzi, janzi, janzira, janzi, janzi, janzira, miriyasi masti mastira, divana. Janzi, janzi, janzira, janzi. Ariqlardan loyqa suvlar oqar edi. Menga o'sha janze yoqar edi. Daraxtlarda gullar gultak ochar edi. Lablarida bu kun kelar shunaqangi shakar. Janze, janze, janzira, miriyasi masti mastira, divana. Janze, janze, janzira, ellerinin gilosidan, kuyundirar sochim tolasidan. Ayning seni onam chiroyli tuqqan. Janze jonim, shamol esa shamoldan, daryo toshsa daryodan, yomg'ir yog'sa yomg'irlardan, rashk qilaman, rashk qilaman. Janze, janze, janzira, miriyasi masti mastira, divana. Janze, janze, janzira, janze, janze, janzira, miriyasi masti mastira, divana. Janze, janze, janzira, janze. eshitib gapirib turganing. Baxt emasmi ko'rayotgan bo'lsa ko'zimiz, so'qirga shundan boshqa orzu kerakmas. Bo'lmaganda nima oppoq Mercedes, nogiron sog'lom oyoq bo'lsa bas. So'nggi model iPhone'ing bo'lmasa agar, siqilma, onangdan telefon kelsa yetar. Baxt emas 4 qavat uying bo'lmog'i, baxt bu o'z kulbangning nurga to'lmog'i. Demoqchi bo'lganim g'aroyib gap emas, pul bilan topilgan narsa baxt emas. Baxt shukr qilsang o'zingdagi narsaga, Alloh baxtni berar sabrli bandasiga. Azizlarim, shunday baxtingizga, shunday mehmondo'stligingizga, shunday mehringizga hech qachon ko'z tegmasin, to'ylar muborak bo'lsin. Hurmatli aziz mehmonlarimiz, hozir esa bobojonlari, akajonlari, tog'ajonlari hammasini biz davramizga taklif etamizda, to'y egalaridan to'nlari bor, shularni berib o'tamiz azizlarim. Davramizni biroz tartibga olaylik, onajonlar, iltimos sizlardan, farzandlaringizni chetga olingizlar. Davramizga Xursand bobosini, Jonlash aka, Mo'min akasi, Ravshan aka, Erkin aka, Zayniddin bobosi, Faxriddin bobosi, Husan tog'asi, Yoqub tog'asi, Bahodir jezasi, Sherbay bojasi, Do'stmet tog'asi, Botir tog'asi, Husan tog'asi, sizlarni birgalikda davramizga taklif etaman azizlarim. To'y egalaridan to'nlaringiz, sovg'alaringiz bor azizlarim. Marhamat, kelingizlar. Hurmatli aziz mehmonlar, ozgina iltimos kelganda 6324 belgili mashinaning egasi mashinangizni yo'ldan olsangiz deb iltimos qilishdi. 9921 raqamli mashinaning ham egasidan iltimos qilamiz. To'ylar muborak bo'lsin, sarpoylaringiz qutlu bo'lsin. Nasib bo'lsa Allohning to'ylarida qaysinlarimiz. Qo'lingizdan. Hurmatli aziz mehmonlarimiz, davramizda o'g'il qizlarimiz chetga bo'lasizlar degan umiddamiz. Davrani kengroq olingizlar. Iltimos sizlardan. Hozir jim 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 tinglaymiz azizlarim. Davramizga Istanbulda yurgan Gulbadam mamasidan syurprizlar kirib kelmoqda. Marhamat qizlarimiz. Istanbulda turgan Gulbadam mamasidan davramizga syurpriz. Kutib oling azizlarim. Ay yasha. Go'zal to'ylaringiz muborak bo'lsin. Quvonchli kuningiz bundan-da go'zal bo'lsin deymiz. To'y, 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 to'y! Onalardan iltimos qilaman, bolalaringizni chetroq olsangiz, onalardan iltimos qilardik. Davrani kengroq olaylik azizlarim. Hurmatli aziz mehmonlarimiz, endi esa sizlar uchun atalgan shirindan shakar tortlarimizni kesamiz. Marhamat, o'g'ilchalaringiz bilan tortlarning yoniga kelishingizlar. Shunday baxtli bo'lingiz hamisha bo'lsin deymiz. Omad, baxt, sevgi, muhabbat, sog'lik, salomatlik hamisha hamroh bo'lsin sizlarga. Bu hayotda yeganingiz to'rt bo'lsin, minganingiz so'nggi model Ford bo'lsin, ichganingiz so'k bo'lsin, problema yo'q bo'lsin. O'ynaganingiz bilyard bo'lsin, sanaganingiz milliard bo'lsin. To'ylaringiz qutlug' bo'lsin. Aziz mehmonlar, to'ylarimizni davom etamiz. Keling endi davramizda to'y egalari nomidan prizlar qo'yilgan. To'y egalari nomidan 10 ta turetskiy mato prizlar bor, yana 10 ta ro'mol, yana shuningdek 5 ta duxi prizlar kutmoqda. Navbatni esa san'atkorlarimizga beramiz. Hurmatli aziz mehmonlarimiz, Aynura Oy singlimizdan Yolg'iz singlisi har bir yigitning opasi bo'lsin, singlisi bo'lsin, amma bo'lsin, xola bo'lsin deymiz. Dildora, Dildoradan syurprizimiz bor. Davramizga esa eng go'zal syurprizchi qizlarimizdan Ozoda Oy singlimiz olib kiradi. To'y egalari marhamat kutib olingizlar azizlarim. Istanbulda yurgan go'zal singillarimizni akajoningiz to'yida ana shunday sevintirishlar sizga ham nasib etsin deymiz. Akajon dermish, go'zal singlim bor deb. Marhamat, syurprizlarni qabul etamiz davramizga. Ozoda Oy qizimiz syurprizchi qizlarimizdan, go'zal qizlarimizdan. Sarmoyalaringiz muborak bo'lsin, qo'llaringiz qutlug' bo'lsin. Hayotingiz bunday bo'lsin. Hech bo'lmasa oyda bo'lsin, sog'lom bo'lsin hayotda, topganingiz to'yda bo'lsin. Chiroq yoritib xonadonda, niyat yaxshi xayoldan bo'lsin. Xohla yozda, xohla kuzda, topganingiz to'yda bo'lsin. Kelsin do'stlar, kelsin qo'shni, musiqali kuydan bo'lsin. Qancha olsa olsin hofiz, topganingiz to'ydan bo'lsin. Hayot baraka saxovati, ulushi hammaga tengdan bo'lsin. G'unchalar umr daraxti, topganingiz to'ydan bo'lsin. Sog' bo'lingizlar deymiz. Aziz mehmonlarimiz, hozir davramizda tabrik so'zi bor. Oynura Oy singlimizni qabul qilishlarida Fatima Oy sizni davramizga tabrik so'zi uchun chorlab qolamiz. Keling marhamat. Hurmatli aziz mehmonlarimiz, davrani ozgina bo'lsa ham tartibga olaylik, iltimos sizlardan. Onalardan iltimos qilamiz, bolalaringizni chetroqqa olsangiz, onalardan iltimos qilardik. Tabrik so'zini, shirin tilaklarini Fatima Oy sizdan eshitamiz. Oynura Oy singlimizni qabul qarindoshlari. Keling marhamat. Merdan'dan senin sünnet toyunda oynayan Ardeniz'in senin diplom toylarında, sünnet toylarında şeyde oturmak arzu ediyen Abdülzat maşkalasından Kadarkanlı söz vermene ruhsat ediyoruz. Sog' bo'ling deymiz, salomat bo'ling deymiz. Shirin tilaklaringizga qo'shilib qolamiz. Hurmatli aziz mehmonlar, to'yimizni davom etamiz. Keling endi navbatni san'atkorlarimizga beramiz. Hammangizni davramizga taklif etib qolamiz. Yaxshi odam to'y boshlasa yoz bo'lur. Xonadonda shodlik, kulgu, soz bo'lur. Navolar jo'sh urib, ko'ngil yoz bo'lur. Elimga tanilgan san'atkorlar kuylasin. Hammangizni davramizga chorlab qolamiz. Hurmatli aziz mehmonlarimiz, Do'stmat tog'asi tomonidan davramizga 100 manat press tashladilar. Sog' bo'lsinlar, salomat bo'lsinlar, to'ylardan qaytsin deymiz. Keyin davramiz sizlar uchun azizlar. Marhamat san'atkorlarimiz. Shakir tog'asidan 20 manat press. Shodliq ukamizdan 20 manat press. Yana judayam ko'p davramiz esa sizlar uchun tobonni qizdirasizlar degan umiddamiz. To'ylar muborak bo'lsin. Marhamat.